degani nima degani? 150 da temin. 150 ta temin degani. Adini 20% temindan endi guvaning nechi foiz? 30%. Bittasidan 30%. 150 tamiz 20%, 30%ni nechta? 150 ni 3 ga ko'paytiramiz 450, 450 ni 20 ga bo'lamiz 225. Demak 225 ta guvaning 225 ta sitasi. Endi shu DNK asosiy sintezlangan oqsillarga qanday ishlatiladi soni toping. Anday DNK'mizni bir tomoni guvani debing. Qo'shsak 150 ga 225 ta 375. To'g'rimi? 3 ta nukleotidimiz bittaning ekslida 375 ta nukleotidimiz nechtaning ekslida? 125. 125 ta. Bo'ldi. Oson. Yozib olaylik endi. Ana 13 ga qaytarib berasiz, yozib oladi.